siz ma'lum narsalarni alohida qilib qo'yasiz-ku, bir biriga aralashib ketmasin. G'unajinlar bilan buqalarni ham alohida qilib qo'yishibdi. G'unajinlarni bu yoqqa, buqalarni bu yoqqa qilib qo'yishibdi. Sabab ozgina o'rtada kelishmovchilik bo'lgan ekan, shunga shular qilib qo'yishibdi. Sim tortib, tepasidan tikanli simlarni tortib, boylab qo'yishibdi. Endi bitta buqa unga rozi bo'lmabdi-da. Jaqoni qaynoq ekan. Endi bitta o'g'illar yaxshi ish bo'lmadi lekin mana shu. Qaranglar. Ko'rmoq bor-u, yemoq yo'q mana. Iloji yo'q. Lekin kim nima desa desa, mashinadan hozirdan sakrab o'tmasam bo'lmaydigan bo'lib turibdi. Nima deysizlar? Shunday qarasa, bir yosh kattaroq, tajribaliroq, hech nimaga e'tibor bermay, g'unajinlarga ham qaramay bitta buqa yotgan ekan. Bu ancha tajribali ekan. Ko'zini ham ochmabdi-da. Mana shu birdan bitta so'rayman. Oka dedi, nima deysiz? Bu yoqqa sakrab o'tsam, nima deysiz? Endi nima? Bitta maslahatingiz kerak, siz tajribali insonsiz. Uju mutaxassissiz. Shundan shu sakrab o'tsam-u, lekin shu o'tayotgan paytdan bilasiz-ku, ani nim bor-u? Shu ilinib qolsa nima bo'ladi? Desiz. Nima bo'lardi? Unda nega o'xshab, yotasan-da keyin. O'shanga o'xshab, obязательно sizlar mantiqni buni tortib qo'ying. Mumkin o'tkizib kelib qolish mumkin, nima bu yerda? Tushundingizmi?